Endi ikkinchisi, bizani real hayotimizni shakllantirib beradigan narsa bu maktab, maktabdagi tarbiya, bog'chadagi tarbiya. Bog'chada, maktabda qanaqa o'rgatgan? Mana masalan, men esimda bor, meni uglga qo'yib qo'yishganda, bog'chada burchakka qo'yib qo'yishgan, jazolash maqsadida. Chunki meni bitta bola urganda, meni kuchim yetmaganda, men tosh olganmanda, tosh otganimda burni yorilganda qon oqib ketgan. Ota-onasi kelib janjal qilgan, katta janjal bo'lgan, ota-onam bilan janjal qilishgan va undan tashqari meni burchakka qo'yib qo'yib jazolashgan. Mana shunaqa jazolarni olgandan keyin ishonchingiz yo'qoladi-da. A, bunaqa qilish noto'g'ri ekan. Demak, meni ursa ham men turishim kerak ekan qarab. Demak, meni ursa ham men indamasligim kerak ekan, hech qaytini yorishim kerak emas ekan. Ya'ni bolalarni o'zi bilan o'zaro, o'zini ishonchi bilan, o'ziga bo'lgan ishonchi bilan bo'lgan xatti-harakatlarni sindirib tashlashadi-da. Maktab ham, bog'cha ham, institut ham. Sindirib sizni tamom qilib, keyin erkinlikka qo'yib yuboradi. A уже erkinlikka qo'yib yuborgandan keyin уже singdirilgan narsani qilasiz. Уже o'rgangan narsani qilasiz. O'rganmaganingizni уже qila olmaysiz. Ya'ni nima bergan bo'lsa sizga jamiyat o'shani уже bajaraverasiz. Уже undan chiqib keta olmaysiz. Sezgan bo'lsangiz, ota-onam xalaqit beryapti yashashimga deb o'ylaysiz-da, lekin ota-onangizdan ajralib yashasangiz ham baribir o'sha tarzda yashayverasiz. To'g'rimi? Bu chunki уже singdirilgan, ichingizga kirib ketgan narsalar. Maktab tarbiyasida biz boshlanmam ishonchi yo'qotib, o'zimizni nazari yo'qotishni boshlaymiz-da. Mana masalan, maktabda biz aytganimizda, bizaga bu yoqmayapti. Biz mana bunaqa bo'lishini xohlaymiz. Maktabda tezroq tez-tez diskoteka bo'lishini xohlaymiz deymiz-da. Ey, o'qituvchilar aytishadi. Sizlarga diskoteka bo'lsa bo'ldi, sizlarga o'yin kulgi bo'lsa bo'ldi. Ya'ni o'yin kulgi yomon, diskoteka yomon. A maktab paytida diskotekani xohlamay yana nimani xohlaysiz? Qo'pol qilib aytganda ochiq mozorni xohlaysizmi? Конечно, siz yoshsiz, hamma narsa qiziq, bolalar bilan qiziq, bolalarga qizlar bilan qiziq. Конечно, diskotekani xohlaysiz. Medinni tanetsda именно o'sha og'iroq musiqaga, spokoyniroq musiqaga qo'l ushlashib, achomlashib o'ynagingiz keladi. Конечно, qilasiz, chunki organizm shunaqa o'sayotgan paytda, gormonlar uyg'onayotgan paytda uni xohlamay nimani xohlaysiz? Yo'q. O'qituvchilar aytishadi, sizlarga diskoteka bo'lsa bo'ldi, sizlarga o'yin kulgi bo'lsa bo'ldi deganda, mana bu yerda yopiladi. Diskoteka, o'yin kulgi bu yomon narsa. Diskoteka, o'yin kulgi xursandchilik, mazza qilish, mazza qilib yashash mumkin emas. Bu yomon narsa bo'laveradi-da. Shunaqa narsalar bo'lgan sari insonda singdirilib ketaveradi har xil iqrorliklar, ya'ni ubeждениеlarda yomon narsa ekan, qilmaslik kerak ekan. I avtomatik ravishda unga intilmaslik kerak ekan. Yengil hayotga intilmaslik kerak ekan. Og'ir hayot tanlanilishi kerak ekan degan narsalar uyg'onishi boshida degan narsalar ishga tushib ketadi. Tushunasizmi? Mana shu bizani real hayotimizni shakllantirib beradigan narsa. Birinchi real hayotimizni shakllantirib beradigan narsalar bu ota-ona bo'lsa, ota-onani bergan bizaga formulasi, bergan nazariga maktab va bog'cha qo'shiladi. Xursand bo'lish mumkin emas ekan, mazza qilish mumkin emas ekan, ketdi tsepochka, zanjir bo'lib ketaveradi ulanib. Undan keyin institut kiradi. Institutda bizani davlatga foydali inson, jamiyatga foydali inson qilib tayyorlaniladi. Jamiyatda unaqa qilish kerak, jamiyatda bunaqa qilish kerak, jamiyatda mana hozir mana bunaqa muammolar bor, hech kim qaramayapti. Sizlarga o'xshagan ahmoqlar, sizlarga o'xshagan dovdirlar degan ma'noda ketadi-da bu gaplar. Bilasizmi? Jamiyatga, insonga foydali odam bo'lishi hech qanaqa yomon tomoni yo'q. Foydali odam bo'lish kerak. Foydali odam bo'lsa yaxshi. Jamiyatga foydis tegishi uchun harakat qilishi yomon. Nega? Sababi bor-da bu yerda. Qarang, jamiyatga qachon sizdan foyda tegadi? Qachonki siz baxtli bo'la olsangiz, xursandchilikni his qila olsangiz o'zingizni, baxtni his qila olsangiz, erkin his qila olsangiz o'zingizni, orzularingizni amalga oshirishga yordam bera olsangiz, xohishlaringiz asosida yasholsangizgina sizdan foyda bor jamiyatga, bo'lmasa yo'q foyda. Qaytdan foyda. Baxtsiz erkak, baxtsiz ayol, baxtsiz erkak ayolini qiynaydi. Baxtsiz ayol erkagini qiynaydi, baxtsiz ota-ona farzandlarini qiynaydi, ich etini yevaradi, jazolaveradi, hamma narsaga urishaveradi, baqiraveradi va natijada nima bo'ladi?
qanaqa inson chiqib keladi jamiyatga? Ruhan invalid inson chiqib keladi jamiyatga. Ruhan sinib bo'lgan inson. Bundan foyda bormi jamiyatga? Yo'q, jamiyatga foyda. Shuning uchun biz birinchi bo'lib jamiyatga foyda bo'ladigan insonga harakat qilishimiz kerak emas. Biz o'zimizga foydali bo'lishimiz kerak. O'zimizga foydali bo'lganimizda, o'zimizni his qila olganimizda, o'zimizni yaxshi ko'ra olganimizda va xohishlarimiz birinchi o'rinda bo'lganda hayotda, jamiyatga xizmat emas. O'shanda jamiyatga ham xizmat qilgingiz keladi. O'shanda agar siz qo'shiqchi bo'lsangiz, shunaqa qo'shiqlar chiqadi sizdan. Shunaqa qo'shiqlar yaratasizki, odamlarning yuragini ochib yuboradigan qo'shiqlar yaratasiz. Agar siz yozuvchi bo'lsangiz, shunaqa romanlar, shunaqa kitoblar yozasizki, butun insonlarni o'ylash doirasini, nazar doirasini butunlay yoritib tashlaysiz kitoblaringiz bilan. Siz rejissyor bo'lsangiz, shunaqa kinolar yaratasizki, sizning kinolaringiz insonni nazarini o'zgartirib, hayotini o'zgartirib tashlaydi. Agar siz baxtsiz rejissyor bo'lsangiz, baxtsizlikka olib keladigan his-tuyg'ular beradigan kinolar yaratasiz, tushunasizmi? Shuning uchun bizga bu juda ham важно, real hayotimizni ildiziga tushish. Real hayotimizni ildizi mana mashin. Mashin narsalar bizani orqaga tortadigan asosiy punktlar. Endi qarang,